Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, YouTube tomoshabinlari, mana azizlar. 4 ta xonamiz Abay jaralarini tugatdik Samarqand shahrida. 140 kvadrat bo'lgan joyimiz. Mana ugonlik plentis tiyagalarni hammasini qildik. Mana soat millari hozir 18:24 bo'ldi. Endi sekin qarshi azizlar qaytamiz. Hozir batafsil ko'rsatib o'tamiz xonalarni qancha kvadrat bo'lgan. Mana xonalarimiz общий bir ziqir bo'lgan aboyimiz. Patologlarni shpaglovka kraska bo'lgan tiyagalari 4 ta xona bo'ldi. Bu mehmonxona bo'ladi, ya'ni gastinni bo'ladi bu. 590 270 lik. Detski. Bu 380 270 lik xonamiz. Super mo'sh rossiyskiy aboylar hammasi. Ikkita joyga koridor bilan kuxniga adnatonni olindi. Rossiyskiy aboylar bilan hammasi 300 mingdan 290 mingdan olingan hammasi. Bu yoqqa mebel bo'ladi, yopib ketadi buni. 20 kvadrat bo'lgan, 42 kvadrat koridorimiz bo'ldi. Va 36 47 kvadrat bo'ldi o'sha hammasi. 55-60 metr atrofida tekislab ugonliklarini qo'yib beramiz. Aboy, shpaglovka, aboy, usta haqqi hammasi ichiga. Samarqand shahridagi ishimiz yakunlandi. Mana azizlar, murojaat qilaversa telefon raqam qo'yamiz, WhatsApp, Telegram ularga. Birinchilarni ham qo'yib berdim mana shu 60 ming ichiga hammasini. Mana koridorimiz azizlar. 5 ta rulon ishlatdik mana shu yerga. 300 mingdan olingan super mo'shi. Fakturasi juda ham chiroyli, atachinta, katta varianti. Kuxnimizga kichkinaroq variantini oldik, ya'ni gulini. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu atachintaning kichkina guli. Super mo'sh juda ham zo'r. Как rezinda. Bu ham undan qolishmaydi. 300 ming so'mdan oldik buni. Juda ham sifati yaxshi. Super mo'sh rossiyskiy aboylar, bitta firmaniki, hammasi 4 ta. Xonamiz Gastinni aytib o'tdik, mehmonxona ya'ni. Mana detskiy xona. Mana burchaklar ugonlik qo'ydik. Ishlarimiz yoqsa like bosing azizlar. Fikrlanib kutamiz, obuna bo'linglar. Mana bu yoqda asvejit qilib to'g'rilab berdik, oppoq qilib, patologlarni tekislab, devorlarni tekislab, rotmi shpaglov kraska qilindi, balkon ichi. Al tapchang yasaladi bu yerga. Azizlar, biz Motor City'da biz mana ishimizni yakunladik inshaalloh. Endi Qashqadaryoga qaytamiz azizlar. Zakazlar bo'lsa qabul qilaveramiz. Surxondaryo, Qashqadaryo, Samarqand, Aboy, MDF zakaz olamiz azizlar. 25-16 etajlik domla qurilgan, juda ham katta joy, chiroyli joy. Mana mumkin bo'ldik Samarqandga, Registonga borib aylanib keldik. Juda ham chiroyli joy. Hammaga rahmat, bizni kuzatib boringlar. Do'stlarga ulashing, fikrlarni kutamiz. To'rtta xona aboy ustiga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizni kuzatib boringlar. Kimda qanaqa savollar bo'lsa yozaverasizlar, bemalol. WhatsApp, Telegram raqam qo'yamiz, reklama qabul qilamiz kanalimizga. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Juda ham yaxshi Samarqandda mana bugun 6-iyul 2023-yil yakunladik. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.